assalomu alaykum amerika ovozining Washingtondagi studiyasida men odil ro'zaliyev aqsh va dunyo siyosatiga doir so'nggi muhim xabarlar bilan tanishing iroqning musul shahrida jangarlarga qarshi jang qilayotgan askarlar amaliyotning qiyin kechayotganini ta'kidlayapti bunga sabab shaharda tinch aholining ikki o't orasida qolgani janglar shiddatli tus olgani sari shahar vayronaga aylanyapti askarlar hatto uylarining tomlarida dushman bilan olishmoqda musul bir qishloq yoki kichik shahar emas uni bir hujum bilan ozod qilgani aholi ko'p bu yerda mashinamizdan chiqib ko'chalarda jang qilishga majburmiz uylarni odamlarni tekshirishimiz kerak deydi iroq armiyasi kapitani raad qosim ko'chalarda elektr liniyalari uzilgan xonadonlarda chiroq yo'q oziq ovqat kam suv ham tugab boryapti harbiylar shaharga kirishi bilan jangarilar bu xizmatlarning barchasini o'chirib qo'ygan suv keluvchi asosiy quvurni kesishdi suvimiz o'n kunga yetadi xolos uyda chiroq ham yo'q deydi bu odam rasmiylarning bildirishicha Mosul uchun janglar bir necha oy davom etishi mumkin oq uy okay, yangi saylangan prezident donald trampning milliy bayroqni yoqqanlarni jazolash taklifini tanqid qildi yangi rahbarga ko'ra amerika bayrog'ini yoqishni man qilish kerak bunday odamlar fuqarolik yoki ozodlikdan mahrum etilishi mumkin oliy sudning 1989 to'qqiz yilgi qaroriga ko'ra bayroqni yoqish so'z erkinligining bir shakli bo'lib bu huquq konstitutsiya tomonidan himoyalangan aqsh hukumatining urushlari va ayrim siyosatlariga norozilik bildirish maqsadida bayroqni yoqish odatiy hol bo'lib kelgan biroq ayrim amerikaliklar bu harakatni davlatning muhim ramzini poymol qilish sifatida ko'radi ayniqsa urush faxriylari buni qurbon bo'lgan askarlar ruhiga nisbatan hurmatsizlik deb biladi similar freedoms related to oq uy matbuot kotibi Josh ernestning aytishicha amerikaliklarning o'zini ifoda etish huquqi konstitutsiyada bitilgan va uni himoya qilish zarur bayroqni yoqish hammaga ham yoqmaydi ammo huquqlarimizni himoya qilish bundan muhimroq deydi u siyosiy tahlilchi klaus Larres trampning taklifiga qo'shilmaydi bayroqni yoqish uchun jazolash hukumat va xalq o'rtasidagi muloqotni yaxshilamaydi deydi u o'tmishda bunday harakatni qonun doirasidan chiqarishga qaratilgan urinishlar samara bermagan aqshda saylov kompaniyasi paytida respublikachilardan nomzod donald trampni keskin tanqid qilgan massachusetts shtati sobiq gubernatori mit romni seshanba kuni yangi saylangan rahbar bilan kechki taomni baham ko'rganidan so'ng uning sha'niga iliq so'zlar aytdi uh, dunyo the... siyosati haqida mazmunli va qiziqarli suhbat qurdik men bu suhbatdan zavqlandim trampdek inson bizni yorqin kelajak sari yetaklashi menga umid bag'ishlaydi dedi tadbirkorning yaqin o'tmishdagi tanqidchisi o'tgan saylovlarda barak obamaga boy bergan Romney Trump ma'muriyatida davlat kotibi lavozimiga nomzod sifatida ko'rilmoqda bu lavozimga nyu york shahar sobiq meri Rudy Giuliani, Tennessee shtatidan senator bob Corker, markaziy razvedka boshqarmasi sobiq direktori iste'fodagi general david petreus ham davogarlardan Trump barchasi bilan suhbat qilmoqda kelayotgan yakshanba 4 dekabr o'zbekistonda muddatidan erta prezident saylovlari o'zbekistonning aqshdagi elchixonasi tarqatgan ma'lumotga ko'ra xorijda yashovchi fuqarolar 4 nomzoddan biriga diplomatik vakolatxonalarning birida ovoz berishi mumkin xususan aqshda bu vashingtondagi elchixona va nyu york shahridagi konsullik qo'shni kanadada yashovchi o'zbekiston fuqarolari ham nyu york shahrida ovoz berishi mumkin saylov kuni uchastkaga kelish imkoni yo'q fuqarolar uchun o'tgan haftadan boshlab erta ovoz berishga sharoit yaratilgan ammo vashingtondagi elchixonaning ma'lum qilishicha bu imkoniyatdan faqat o'zbekiston hududida foydalanish mumkin xolos eslatib o'taman prezidentlikka nomzodlar to'rtta barchasi siyosiy partiyalar yetakchilari va vakillari bular amaldagi bosh vazir va vaqtincha prezident vazifasini o'tayotgan shavkat mirziyoyev milliy tiklanish partiyasidan sarvar otamurodov xalq demokratik partiyasidan xotamjon ketmonov va adolat partiyasidan narimon umarov mirziyoyevning g'alabaga imkoniyatlari yuqori ekani aytilmoqda saylovlarni kuzatish uchun yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti ilk bor kuzatuvchilarning to'liq missiyasini yuborgan amerika ovozi tashkilotining demokratik institutlar va inson huquqlari idorasi matbuot kotibi tomas raymer bilan saylovni kuzatish jarayoni va usuli haqida gaplashdi ushbu intervyu bilan youtube internet va facebookdagi sahifalarimizda tanishishingiz mumkin bugunning eng so'nggi va eng muhim xabarlari hozircha shulardan iborat men odil ro'zaliyev xayr salomat bo'ling